İşanıp bolmaz iş amalga aştı mı? Demek imkanı yok bolgan işini amalga aşıramız. Amur Timur. Assalamu alaikum dostlar. Sizler yana Sherdilzodaning live videosidasiz. Hozir men aynı paytda Amur Timur bobomizning maqbaralari bo'lgan Go'ramir deb nomlangan joyda, ya'ni Samarqanddaman. Men bu yerga tez-tez ziyorat uchun kelib turaman. Bu har qachon yuz berishi mumkin. Ishim ko'p bo'lishiga qaramasdan yoki muhim bo'lgan bandligim, ishlar bilan bandligimga qaramasdan agar Alloh dilimga solsa, shunday xohish paydo bo'lsa, darrov kelaman. Bu safar ham shunday bo'ldi. Bu safar faqat o'zimni mashinamda emas, Afrosiyobga o'tirib dam olib keldim. Va imkon bo'ldi komanda bilan ham ko'rishib ketish uchun. Do'stlar, aynan Amur Temur bobomiz haqiqatan ham o'sha o'zining davrida imkoni yo'q bo'lgan ishni amalga oshirgandilar. Chunki ularning shiori aynan shunday edi. Ular har doim o'zlaridan oldin juda ham qudratli bo'lgan, juda ham hali insonlar ichida tanilgan, o'zidan tarixda iz qoldirgan Chingizxonni, Chingizxonga havas qilgandilar va o'zlariga insonlar orasida o'zlariga bu insonni kumir qilgandilar. Va Chingizxon eplagan, ya'ni amallagan ishni oshirib amalga oshirdilar va Samarqanddan turib markazlashgan davlat o'rnatdilar. Bir tomoni Hindistongacha, ikkinchi tomoni hozirgi zamonaviy Kiyevgacha, Rossiyaning yarmi, bu tomondan esa Konstantinopolgacha, Yevropaga qadar, bu tomondan esa Xitoyga qadar. Tasavvur qiling, 3 ta tomondan qanday qudratli davlatga, territoriyaga, ya'ni demak yerlarni markazlashgan davlatga aylantira oldilar va hech qanday SMS siz, hech qanday internet siz, telefon siz, telegramma siz choparlar yordamida boshqardilar va o'zlarini ishongan insonlarini demak saylab va mana shunday bir qudratli davlatni barpo eta oldilar. Mana shu ularni qilgan ishlari har doim meni ruhlantiradi, har doim meni qanday aytsam sizga, menga ruh baxsh etadi va men har doim shu bobomizni o'rinbosari bo'lishimiz kerak deb o'ylardim va tarixda iz qoldiradigan bir ishni qilishni har doim xohlardim va bu narsani Alloh meni dilimga soldi. Bugun aytgandek, bobomizni oldlariga kelishdan avval O'zbekiston Respublikasining birinchi prezidenti Islom Abdug'aniyevich Karimov rahmatlini ham ziyorat qildik va ziyorat qila turib bu insonni bizga bergan bir buyuk shiori, ya'ni lozunglari esimga tushdi. O'zbekiston kelajagi buyuk davlat deb aytgandilar har doim va men o'ylab qarasam, analiz qilsam, Islom bobomiz bizga juda ham ajoyib bir zamin, ya'ni pochva yaratib berdilar. Mana shu zaminni ustida biz siz bilan kuchli bir demak davlatni barpo etishimiz, ya'ni uni rivojlantirishimiz mumkin. Shu mana shu rivojlantirishda men o'zimni hissamni qo'shmoqchiman va bugun kunda biz komandamiz bilan jamlanib bir demak nuqtai nazarni ilgari surib, bitta oliy maqsadni qo'yib, biz tashkil etgan Bevron korporatsiyasini hozir butun dunyoga tanitmoqchimiz va Bevron korporatsiyasi insonlarga taqdim qilayotgan salomatlik beradigan mahsulotlarini dunyoning har bitta xonadoniga kirib borishini xohlagan holda, ya'ni har bitta xonadoniga kirib borishini ko'zlagan holda ish yurityapmiz va inshaalloh mana shu kunlarga erishganimizda biz dunyoning eng qimmat korporatsiyasiga, kompaniyasiga aylanamiz. Ana shunda O'zbekistonimizni, bizni buyuk Turkistonimizni, ya'ni bu hozirgi zamonaviy O'rta Osiyoning 5 ta mamlakatini, haqiqiy bizni turkiy millatlarni, bunga o'zbeklar, qozoqlar, qirg'izlar, tatarlar ham kiradi, turkmanlar ham, tojiklar ham kiradi, butun mana shu mamlakatdagi insonlarni kimligini, dinimiz kimligini, qanaqa ekanligini, musulmonlar kimligini tanitishga
imkonimiz bo'ladi, xudo xohlasa. Va mana shu yo'sinda biz ham o'zimizni, ham mana shu davlatlarimizni boy qilishimizga va Amir Temur, Imom al-Buxoriy, Mirzo Ulug'bek, Zahiriddin Muhammad Bobur va ko'plab bobolarimizning avlodi, chinakam avlodi ekanligimizni ko'rsatish va buni tanitish va butun dunyoga tanilish imkonini beradi mana shu bizning missiyamiz. Xudo xolasa. Doim biz bilan birga bo'ling va biz bilan birgalikda buyuk marralarni zabt eting.